Toshkentdan yo'lga chiqqan gugurtimiz Namangangacha 5 ta iPhone 17 gacha ko'tarildi. Ko'ramiz, namanganlik akalarimizni nimaga almashtirisharkan. Ketdi. Assalomu alaykum. Qorni aka. Bu odam begona emas u. Bular o'zimizning yaqin tanishimiz. Eng qizig'i, o'zim kutib olaman, o'zim almashtiraman dedilar-ku. 5 ta iPhone 17 ni. 4 tasi Pro Max, bittasi Pro. Общий $8300 narsa. Namanganda nimaga almashamiz? Endi mana shu endi arziydimi yo'qmi bilmayman. Mana shu Gentrani sizlar uchun. Bu planda yo'q edi. Bugun hozir mana shu 1 soat oldin topshirib olib keldim. O'rtoqlar 2 ismli gugurt Gentragacha chiqib ketdi. Tushmasmi bu? Chimchilab yuboring mana. Mana ham chimchilab ko'rsatib berib yuboryapman. Aka, yili necha buni? Buni yili 19, kraskalari toza, olgan odam ham bemalol xijolat qilmaysizlar. Hamma yo'g'ini tekshirtirib, bugun hozir aytaman, hali 1 soatdan bo'lmadi. Nech pul eng qiziq joyi? Nech pulli mashina? Bu 9,5 ga tushdi bizga, lekin 2 sim $9,500 ga ko'tarildi o'rtoqlar. Pashti pochka-yu. Almashayotgan telefonlaringizni bitta-bitta tekshirib olasiz. 17 Pro Max, Pro Max. Aka, rozimisiz? Aka, siz ham rozimisiz? Mana tantanali ravishda. Qachon berasiz notarius? Hozir. Hozir notarius ketdi. Ketma. Ya. Gentra ozodni nomiga o'tdi. Aka, maza qildingizmi? O'zi nimadan maza qilasiz? Mana shu video kommentariyasiga Note Ultra yorvordingiz deb yozishsa, haqiqatda maza qilardim. Namanganlikka rostdan yorvordi. Keyingi manzil Toshkent. Toshkentgacha kimdir nimadirga almashtirib qo'ymasa, final Toshkentda bo'ladi. Ko'ramiz Toshkentliklar nima almashadi? Nimaga almasharkan? Toshkentdan yo'lga chiqqan gugurtimiz Namangangacha 5 ta iPhone 17 gacha ko'tarildi. Ko'ramiz, namanganlik akalarimizni nimaga almashtirisharkan. Ketdi. Assalomu alaykum. Qorni aka. Bu odam begona emas u. Bular o'zimizning yaqin tanishimiz. Eng qizig'i, o'zim kutib olaman, o'zim almashtiraman dedilar-ku. 5 ta iPhone 17 ni. 4 tasi Pro Max, bittasi Pro. Общий $8300 narsa. Namanganda nimaga almashamiz? Endi mana shu endi arziydimi yo'qmi bilmayman. Mana shu Gentrani sizlar uchun. Bu planda yo'q edi. Bugun hozir mana shu 1 soat oldin topshirib olib keldim. O'rtoqlar 2 ismli gugurt Gentragacha chiqib ketdi. Tushmasmi bu? Chimchilab yuboring mana. Mana ham chimchilab ko'rsatib berib yuboryapman. Aka, yili necha buni? Buni yili 19, kraskalari toza, olgan odam ham bemalol xijolat qilmaysizlar. Hamma yo'g'ini tekshirtirib, bugun hozir aytaman, hali 1 soatdan bo'lmadi. Nech pul eng qiziq joyi? Nech pulli mashina? Bu 9,5 ga tushdi bizga, lekin 2 sim $9,500 ga ko'tarildi o'rtoqlar. Pashti pochka-yu. Almashayotgan telefonlaringizni bitta-bitta tekshirib olasiz. 17 Pro Max. Aka, rozimisiz? Aka, siz ham rozimisiz? Mana tantanali ravishda. Qachon berasiz notarius? Hozir. Hozir notarius ketdi. Ketma. Ya. Gentra ozodni nomiga o'tdi. Aka, maza qildingizmi? O'zi nimadan maza qilasiz? Mana shu video kommentariyasiga Note Ultra yorvordingiz deb yozishsa, haqiqatda maza qilardim. Namanganlikka rostdan yorvordi. Keyingi manzil Toshkent. Toshkentgacha kimdir nimadirga almashtirib qo'ymasa, final Toshkentda bo'ladi. Ko'ramiz Toshkentliklar nima almashadi? Nimaga almasharkan? Bilmayman.